Ha, mana bu rahmim. Ha. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bo'ldi, hozir. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. O'zbek xalqi uchun bir qadrdon xalq, qadrdon millat, Tojikistonning Xo'jand shahri Leninobodga keldim. Shu Leninobod shahridagi mashina bozoriga keldik. To'g'rirog'i, shu mashinalarni narxini, holatini sizlarga ko'rsatmoqchiman. Bu yerdagi mashinalar juda ham ko'p. Egalari qo'yib ketar ekan, mana ko'zga surtiladigan mashinalarni betta turibdi chang bosib. Biz xursandmiz, mana shunaqa mashinalar bizga ham yetib borsa. Mana olavering, mana olavering. Ha, mana olinyaptimi? Juda xursandman, mana bunaqa mashinalarni O'zbekistonga, Farg'onaga borishsa, arzon bo'lsa quvonarli holat. Men sekin-sekin sizlarga mana shu narxlarini ko'rsatib boraman. Beravering. Xo'sh. Operatorimiz yangi, mana bu yerda BMW turibdi. Lexuslar turibdi. Mashinalar juda ham serob ekan. Sizlarga sekin-sekin ko'rsataman men. Yevropadan kelgan ekan, vagonda kelgan, shu yozilar, vagon deb yozilar ekan. Ko'proq hammasi deyarli yangi mashinalar. Deyarli yangi mashina. Mana Yevropadan kelgan ekan, Toyota 2000 nomerlarini yozib qo'yar ekan. Taxminan qancha endi bu aka? İn çakak bir hafta ne? Onu da ki. Ya dümünü semini zahtı tonu ne girem bak. Primerini çampıl hemi. İho bileti 15 hafta hazır dolar. 15 bin 16 bin dolar gemene Salafan Toyota Avrupa'dan vagonda kegen yangi maşine verilerken maşineler cüdeyem serop cüdeyem serop bise bulanım bana. Ben yoktırgen BMW turuptu. BMW ikisi neçi bakı? Ne bilmem ben. Ama öyle BMW. Premier'in narxi qancha bunu? Premier'in 15-16. 15 bin 16 bin dolar eken. Yani şu BMW yangi de bu ha. Yangi ha. Yangi. Bana bana şu maşineler. Hoş. Bu Hyundai. Hyundai maşine bana. Opel, Mercedes. Asosan yine marka bana Toyota'lar bu eken. Ben onu hazır telefon kıyanımızı çarpıl bu sabah. 13 bin dolar dedi bana vagondaki gene ki Toyota yangi. 13 bin vardı bana. Ha 13 bin dolar dedi gene bilen arzu rakı bir adı. Bana, ha bana BMW. Bay bu maşinalardı. Judayam serob bo'lgan mashinalar. Asosan Yevropadan keladim bu yerga. Asosan Yapon mashinalari ham Yevropadan keladi. Asosan Germaniya. Aslavno Germaniyadan keladi. Aha. Mana savdo bu, mana Audi, mana shu Audi nechi pul aka? Taxminiy narxi aka? Audi narxi arzon. Audi narxi g'edeta 10. 10 ming dollarga mana shunday Audi olsangiz bo'ladi. Zo'r. Havas qilarli darajada. Nexia Matiz'larimiz ham bormi? Ha, bormi. O'sha orqa tarafda. O, nechi pul taxminan aka? Nexia'lar. Nexia'lar 2000 dolar, 1000 dolar diyen bor. 1000 dolar, 2000 dolar gene eksi. Ola yaptı mı? Ondan ne oladı mı? Oladı. Ola bana bette Toyota'lar turuptu. Lexus'lar turuptu bana. Lexus 2008 yıl. Hoş yenge. İnce kako tahmini. Farkonum dedi. İnce kako tahmini. Rüstem Çapul benim primerini. Ako primerini çakak bir son. 40.000 dolar. Bu 40.000 dolar eken Lexus. Lexus Jeep. Tipi ha. Juda ham baquvvat ekan. Endi balki bu narx bizda ham shu narxdir, balki bu narx emasdir, bilmadim, lekin u taxminim bo'yicha bu yerda arzon. Eng qizig'i o'zimizni mashinalar Nexia 1000 dollar, 2000 dollarga Nexia berilyapti mana. Mana BMW'lar. Mana ichkariga ham kiraylik. Lexuslar juda ham mashina serob. Oxiri yo'q mashinani desa ham bo'ladi. Oxiri yo'q. Doimgidek o'zimizning mashinamiz orqa tarafda turibdi. Aka, yana bir ikkita vaqtingizni olaman aka. Aka, uzr, lekin hazor bor uzr. Yuring. Mana bu yerda Toyota'lar, Lexuslar bor. Matiz bozordan boramizmi? Yo, Matiz bozorga kerak emas. Matizning narxini bilaman. Mana shu Mercedes taxminan qancha? Bu g'idata 12 bin dolar ya 10 bin dolar gibi bir ad. Ne bittiyim variantlar diye narsa bora variant. Ben şu seçki
Ben şu seçke gidete 8000 9000. Ben şu 8000 9000 dolar ekan. Yeter nihayette maşineler kup şef maşine. Şu BMW'ni kursam beni yüreğlerim ezilip gidiyor bana. Yeter salafan BMW turuptu. İnce kayko. Ben vagonda kegen ekan. Telefon numaralarını yazılgan narxi yok. Bu yam gidete 10. 10000 dolar. 10000 dolar. Ay bu müce arzon 10000 dolar ge ben 10 unakki. Endi premier ne de ki? 10 unakki. Yangi BMW 12000 dolar. No, O'zbekiston. Xo'sh, davom etamiz. Oxiri yo'q ekan. Nima deyish mumkin endi? Xudo xolasi bizda ham shu rasta moshkalarimiz sal orzoroq bo'lsa, sal balki qachonlardir bekor ham bo'lar. O'sha monopoliya yo'qolar, narxlarimiz arzon bo'ladi, bemalol bo'ladi. Xohlagan paytimizda, xohlagancha mana shunday mashinalarni olib minish hammamizga nasib qilsin. Bu yerda 5000. 5000 dollarga qanaqa mashina olib beraymi? Opel Ashka. Ha, Opel mashina ekan, men hamcha yaxshi bilmayman. 5000 dollar ekan mana shu mashina. Zo'r, yili yangi. Yili yangi, zo'r. 5000 dollarga aka, bizda endi Matiz olasiz, lekin 5000 ga mana shunday mashina turibdi. Havas qilarli. Yana ko'ramiz, aka. Matiz bozor qancha dedingiz? Ha, endi doim gide orqa tarafda mashina. Ha, boramiz. Boramiz, mayli, bir boraylik. Boramiz. Men shu Zafira. Assalomu alaykum yigitov. Aka, narxiga qancha pul qo'ysang premierni? Premier. Ya'ni xudo tomi? Qancha qitasiz? Injo ham. 5700. 5700 dollarga mana Opel ha bu ham. 5700 dollarga egalari narxi ham. Yana savdo bo'ladi. Savdo bo'ladi, kami bor. Lasetti ho'yama ya. Mana shu 85 ming qanaqa mashina bu akajon? 2000 Toyota Venza. Toyota Venza 85 ming somoni. Dollarga. 8.5 ming. 8.5 ming dollarga savdo bo'pti mana shu Toyota. Gruzovoy mana. Ha, gruzovoylar ham yozda 130000. 13 dollar. Ustupki yes. 2100 go. 13 ming dollar yangi. Это 55 долларов. 5.5 мин. 5.5 мин. 5 мин, 5.5. Примерно 10 мин долларга зур машина алып чыгып кесе болады, а? Биш машина аласыз. Ана бетте Opel бар экен, мана бетте. Булар арзондур, а? А, 4 мин. 4 мин доллар экен, мана шу Opel. Зур. Хош, ана Toyota'лар, машиналар жуда ям сероб, жуда ям сероб. Egalari tashab ketaverar ekan. Telefon bor, telefon qilasiz kelar. Aha. Bu Mercedes arzon bo'lsa kerak, a? Bu g'idata 3000 dollar. 3000 dollarga mana shu Mercedes berar ekan. Taxminan, yana savdolasha. Savdo bo'ladi. Savdo bo'lasiz. Qoyil. Ana o'zimizni mashinalar esa doimgida yo'q, o'sha yerda. Boramiz. Ha, biz bilan bo'ling, lavhamiz davom etadi. Hozir o'zimizni mashinamiz.